Assalomu alaykum Новый aziz бакс do'stlar. – это стабильность. Mana men draft tuzyapman. Endi yaxshi tarafi hozir men Mbappeni olmoqchiman. Mbappe. Qayerdasan? Aziz do'stlar, bu reklama uchun ozgina uzr so'rayman. Mbappeni olmoqchiman. 92lik ekan o'zi ham. Fernandes yo'q. Juda ham yomon bo'lyapti-ku. Nega unaqa bo'lyapti? Bizga chiroyli draft kerak. Xo'p, yaxshi Yamal, wow, lekin Yamal ham ajoyib. Keyingisi aniq Mbappe chiqadi. 6 marta almashtirdim menimcha. Mbappe. Ha, Mbappe. Qachon reklama tugar ekan? ओ माय गॉड, देख पा रहे हैं दोस्तों, यहाँ पर मैं अपने फोन की कैमरे की मदद से यहाँ पर बॉडी को स्कैन कर रहा हूँ, बिल्कुल रियल में आप बॉडी को स्कैन कर पाइएगा। एक एप्लीकेशन बताऊंगा जिसकी मदद से आप बॉडी को स्कैन कर पाइएगा कुछ इस टाइप से रियल में दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, ये कोई फेक वीडियो नहीं है जो यूट्यूब पर बहुत सारा Mbappe. Gümays? Ay. Qaysi gunohlarim uchun? Mbappe. Keyingisini almashtirmayman. Mbappe tushmasin. Biz almashtirishim chiqmaydi. Mbappe iltimos. Mbappe. Oh, Martinez. De Marco. Kim? Konate. Yes. Omadim kelyapti. Carvajal. Barrios. Locatelli albatta yaxshi. Jonevish yaxshi. McAllister yoki Zubimendi. Xo'p, bunda 5 narsa yaxshi, albatta Zubimendi yaxshi. Xo'p, Lopez, xo'p, Cheki yaxshi. Talashga endi Onana yaxshi, Carreras. Xo'p. Fernandes. Kante. Andre. Siminio. Pavlidis. Ajoyib draft chiqdi menimcha. Aziz do'stlar, men uchun rahmat.